Malayne, one of the world's greatest conquerors. All stories about him end with rivers running red with blood, ending the lives of over 17 million people by his hand. Why the... O'zbekiston haqidagi rolikda Amir Temur qonxo'r bosqinchi deb ta'riflandi. Joriy yilning 29-yanvar kuni O'zbekiston Respublikasi Turizmni rivojlantirish boshqarmasining Facebookdagi rasmiy sahifasida xorijiy videoblogerlar tomonidan Indiana Jones O'zbekistonda nomi bilan suratga olingan qisqa metrajli film e'lon qilindi. Ammo videodagi kutilmagan holat shundaki, Markaziy Osiyo, xususan O'zbekiston tarixidagi muhim shaxslardan biri Temuriylar davlatining asoschisi sohibqiron Amir Temur qonxo'r bosqinchi sifatida yoritilgan. Video Samarqand shahrida suratga olingan bo'lib, rolikning kirish qismi shunday ma'lumot bilan boshlanadi. Out 5% of the world's population by the 14th century, the father of death. When he lay to rest, carved on his Temur Temurlang. Dunyodagi eng mashhur bosqinchilardan biri bo'lib, u haqidagi barcha hikoyalar qonli daryolar bilan tugaydi. Uning qo'lidan 17 milliondan ortiq odam halok bo'lgan. 14-asrga kelib u yer yuzidagi barcha aholining 5%ini qirib tashladi. U o'lim otasi sifatida ham tanilgan. Dafn etilganida qabr toshida la'nat o'yib yozilgan. Kim mening qabrimni ochishga jur'at etsa, uning boshiga mendan ham qattol bosqinchi tushadi. Videoda 1941-yilning iyun oyida arxeolog Sergey Grasimov tomonidan Amir Temurning qabri ochilishi ortidan o'sha yili 22-iyun kuni fashistlar Germaniyasi Sovet Ittifoqiga bostirib kirishi bilan bog'langan. Amir Temurning bunday salbiy qahramon sifatida ta'riflanishi o'zbek ziyolilari va ijtimoiy tarmoq foydalanuvchilarining jiddiy e'tirozlariga sabab bo'lmoqda. Xususan O'zbekiston xalq shoiri Xurshid Davron o'zining ijtimoiy tarmoqdagi sahifasida g'azab to'la fikrlarini yozib qoldirdi. Men dastlab ushbu videorolik O'zbekistonga chet elliklar, turistlar ko'proq kelishi uchun olingan bo'lsa kerak deb taxmin qildim. Ammo rolik boshidagi ovozli ma'lumotni eshitib sochlarim tikka bo'lib ketdi. Yuragim ham g'azabga alamga to'ldi. Nahotki O'zbekistonni dunyo odamlariga tanitish uchun o'zbek milliy davlatchiligining timsollaridan biriga aylangan sohibqiron bobomizni yerga urish, toptash kerak bo'lsa. Nahotki biron bir jiddiy va ilmiy jihatdan tadqiq etilmagan, asosan islom olamining dushmanlari bo'lmish g'arb va armani tarixchilarining yolg'onga to'la asarlaridan ko'r-ko'rona olingan. Uning qo'lidan 17 milliondan ortiq odam halok bo'lgan. 14-asrga kelib u yer yuzidagi barcha aholining 5%ini qirib tashlagan. O'lim otasi kabi soxta ma'lumotlardan foydalanish mumkin bo'lsa. Nahotki bu ishga bosh qosh bo'lgan O'zbekistonlik vakillar bu uyatsizlik, nonko'rlik va tuzluqqa tupurish ekanini tushunmasa, deydi shoir Xurshid Davron. Ma'lumot o'rnida sohibqiron Amir Temur 1336-yil 9-aprel kuni Qashqadaryo vohasining Shahsabz atrofidagi Xo'ja Ilg'or qishlog'ida Taraqay xonadonida tug'ilgan. Amir Temur yoshligidan yaxshi ta'lim va tarbiya olgan. U o'smirlik yoshidayoq Qur'onni yod oladi. Shuning uchun ham unga sohibqiron nomi berilgan. 1365-1370-yillarda Amir Temur Samarqand taxti uchun Ilyos Xo'jaga qarshi kurash olib boradi. U Movarounnahrni Mo'g'ullar zulmidan ozod qilib, Temuriylar saltanatiga asos solgan.